Saudiya Arabistonining Jidda shahrida davom etayotgan 1-Islom san'ati bienalisi noyob eksponatlar, ko'p asrlik qo'l yozmalar bilan tanishish uchun qulay platforma bo'lib xizmat qilmoqda. Pavilyondan joy olgan O'zbekiston milliy stendi ham tashrif buyuruvchilarda katta taassurot uyg'otmoqda. Ekspozitsiyamizdan o'rin olgan 8-17 asrlarga tegishli topilmalar haqidagi ma'lumotlar qiziqish bilan o'rganilmoqda. Tadbir tafsilotlari bilan hamkasbim Jamshid Sohatov. Milliy qadriyatlarimiz rivojida islom san'atining ahamiyati va o'rni beqiyos. Sababi ushbu nodir madaniyatda insonparvar g'oyalar o'z aksini topadi. Uni millatlar o'rtasida mehr-oqibat, do'stona munosabatlarni mustahkamlashda yaxshi vosita deyishadi. Aynan shu maqsadlarni o'z ichiga olgan 1-Islom san'ati bienalisi bugun dunyo nigohida. Bu yerda arab dunyosining milliy qadriyatlari, tarixi bilan tanishish va bugungi kun dolzarb masalalari, jumladan millat rivojida islom san'atining ahamiyatini muhokama qilish uchun qulay platforma hosil bo'ldi. Mazkur bienalida faqat islom olami vakillari, balki barcha mintaqalardan tashrif buyurgan tarixshunoslar, olimlar, umuman mehmonlarda katta qiziqish uyg'otmoqda, chunki bu yerda dunyoning turli burchaklaridan o'ziga xos topilmalar olib keltirilgan, shu jumladan O'zbekiston muzeylarida saqlanayotgan 17 ta qadimiy eksponatlar. Va bu orqali tashrif buyuruvchilar O'zbekistonning, bizning olimlarimizning islom olami, islom san'atiga qo'shgan hissasi haqida keng tushunchaga ega bo'lishadi. O'zbekiston boy va ko'p qirrali tarixga ega bo'lib, uning aksariyati islom an'analari bilan chambarchas bog'liq. Bienalida madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi tomonidan taqdim etilgan saralangan eksponatlar jahon hamjamiyatining e'tibori va qiziqishiga sabab bo'lmoqda. It's very well done and it's interesting to see. Barchasi a'lo darajada bajarilgan. Shaxsan men uchun O'zbekistondan keltirilgan noyob eksponatlarni o'rganish juda qiziq. Ular turlicha, bir-birini takrorlamaydi. Meni quvontirgan yana bir jihat mazkur Biennale Sharq va G'arb mintaqalarini bog'lovchi o'ziga xos ko'prik sifatida namoyon bo'ldi. Ko'rgazma o'tmish va bugungi kun tendensiyalari haqida so'zlaydi. O'zbekiston milliy ko'rgazmasi haqidagi maqolalar nafaqat milliy ommaviy axborot vositalari, balki jahon mass medialarida ham keng chop etilmoqda. Bienalida ekspozitsiyamiz haqida maqola tayyorlash istagida bo'lgan jurnalistlar bilan ham suhbatda bo'ldik. Sizni pavilyonimizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Aytingchi, O'zbekistonda hech bo'lganmisiz? I have not had the pleasure of being in Uzbekistan before. Afsuski, O'zbekistonga borish baxti menga hali nasib qilmadi va ushbu yurtning bir bo'lagini aynan Saudiya Arabistonida ko'rib, juda xursand bo'ldim. Ekspozitsiya a'lo darajada tashkil etilgan. Bienalining ahamiyatiga to'xtaladigan bo'lsak, bu biz uchun islom san'ati olamidagi ilk yirik ko'rgazma bo'ldi. Bu yerda ko'p asrlik eksponatlar bilan yaqindan tanishish imkoniyati yaratildi. Ular orasida O'zbekistondan keltirilgan topilmalar alohida o'ringa ega. Xo'sh, o'z maqolangiz aynan qaysi jihatlarga e'tibor qaratmoqchisiz? Yes, we have the Bu borada bir necha ustuvor yo'nalishlarni belgilab chiqdik. Xabaringiz bor, Arab News nashri jahon auditoriyasi uchun ishlaydi. Ya'ni bizda maqolalar ingliz, fransuz va yapon tillarida chop etiladi. Shunday ekan, mazkur tadbirni yoritishda islom san'atining nafaqat tarixi, balki bugungi kundagi o'rni, zamonaviy tendensiyalarga urg'u beramiz va albatta ushbu jarayonda o'zbek olimlarining qo'shgan hissasi haqida ham to'xtalib o'tamiz. Jidda shahridagi 1-Islom san'ati bienalisi 23 aprelga qadar tashrif buyuruvchilarni qabul qiladi. Jamshid Sohatov, Shirzod Olmasov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Saudiya Arabistonidan maxsus tayyorlandi.